Mana karikachalar ko'ryapsizmi? Qo'y go'shtini bay bay bay. Ana shu karikachalar bog'roq qilamiz. Shashlik qilsangiz zo'r bo'ladi. Hammasi karikada. Mana. Hammasi karika. Mana Tibun joyini bilasizmi? Mashhur. Bunisi Ribun joyi deyiladi. Mana qarang. 17 kilolik sho'rboschalarda mana go'shtchilik. Odam maza qilib yuboradi degan joy. Oh, oh, oh. Bir-biridan go'zal. Og'richalar pishdi mana karika joylari. Mana akamiz chiroyli qilib pishirdi bu. Shim bir udar. Kelaverasiz xudo xohlasa. Faqat karika joyi mana. Biqin joyi mana. Pishgan joydan. Yeysiz tirs-tirs ketadi. Mana limonchalar bilan. Mana ketdi mana.